Assalomu alaykum. Bugun dasturimiz davomida quyidagi xabar va yangiliklar haqida so'z yuritamiz. Ijtimoiy tarmoqlar tarqalgan, keng jamoatchilik tomonidan muhokamalarga sabab bo'lgan video o'rganilib, huquqbuzarlarga nisbatan sud tomonidan jazo tayinlandi. Tarmoqlarda radar bilan bog'liq jarimalarni o'chirib beruvchilar qo'lga tushganligi haqida aytilgan yolg'on xabarlar tarqatildi. Respublika sug'urta vakillari tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasi avtomobil yo'llarida yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlarning ahvoli o'rganildi. Avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha elektron uslubga asoslangan avtomatlashtirilgan yangi tizim sinovdan o'tkazilmoqda. Endilikda maxsus kameralar harakat vaqtida xavfsizlik kamarini taqmagan hamda maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofida tezlikni belgilangan me'yordan oshirgan haydovchilar boshqaruvidagi transport vositalarini ham qayd etadi. Shuningdek, dasturimizda yo'l harakat qatnashchilari tomonidan yo'llanayotgan savollarga javoblar berib, boshqa xabar va yangiliklarni yetkazamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Yangiyo'l shahrida to'y marosimi kunida Lacetti hamda Spark rusumli avtomobillarining haydovchilari harakat vaqtida transport vositasining eshigini ochib, turli xatti-harakatlar bilan o'z salomatliklarini xavf ostiga qo'yib, o'yin kulgu qilganliklari aks etgan videolar tarqaldi va mazkur videolar keng jamoatchilik tomonidan haqli e'tirozlarga sabab bo'ldi. Video yuzasidan Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari hamda hududiy profilaktika inspektorlari bilan hamkorlikda o'rganishlar olib borildi va to'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha Yangiyo'l shahar sudida ko'rib chiqildi. O'zim boshqa harakatimni boshqaruvda bo'lgan 10880 SA raqamli Lacetti mashinada yo'l harakati qoidalarini buzdim va bu holat boshqa takrorlanmaydi, qilgan ishimdan afsusdaman. Va bu qiyanchimdan fuqarolardan ming bor uzr so'rayman, afsusdaman. Qoidabuzarlarning xatti-harakatida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasida ko'rsatilgan huquqbuzarlik alomatlari mavjudligi ta'kidlanib, ularning har biriga 10 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Telegramdagi ayrim norasmiy sahifalarda radar bazasidan ma'lumotlarni o'chirib beruvchilar qo'lga olindi izohi bilan xabarlar tarqaldi. Surishtiruvlarga ko'ra esa, mazkur xabarlar asossiz va yolg'onligi, bunday holat aniqlanmaganligi ma'lum bo'ldi. Xabarda huquqni muhofaza etuvchi organlarning qo'shma tadbirida ma'lum haq evaziga fotoradarlar qayd qilgan ma'lumotlarni o'chirib kelgan bir nafar IT xodimi va 2 nafar jismoniy shaxslar ushlanganligi aytilgan hamda 2 nafar fuqarolar bilan ma'lum miqdordagi pullar aks etgan surat ham joylangan. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti tomonidan berilgan rasmiy munosabatga ko'ra, mazkur tarqalgan xabarlar asossiz va yolg'onligi, bunday tezkor tadbir amalga oshirilmaganligi tasdiqlandi. Yolg'on xabardagi surat ham 2022 yilda aniqlangan boshqa holatga taalluqli ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu kabi tekshirilmagan, asossiz xabarlarni e'lon qilib tarqatayotgan ayrim norasmiy sahifalar egalariga eslatib o'tamiz. Yolg'on xabarlarni tarqatganlik uchun javobgarlik mavjud. Bir qancha vazirliklar, idora va tashkilotlarning mas'ullaridan tashkil topgan ishchi guruh tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasida jinoyatchilikning oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlarning ahvoli o'rganildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi topshirig'iga asosan hududlarda yo'l harakati xavfsizligiga oid xabarlarni tanqidiy ravishda paydo bo'lib chiqib hamda barcha vakolatli davlat idoralari faoliyatiga baho bergan holda ushbu soha darajasini keskin oshirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i boshchiligida tuzilgan ishchi guruhi maqsadli yo'nalishlarni belgilab olish uchun 10dan ortiq respublika vazirliklar idoralar vakillaridan iborat tarkibda Qoraqalpog'iston Respublikasida yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash darajasini ko'tarish bo'yicha yaratilgan infratuzilma mavjud sharoitlar aholi xavfsiz yo'l indeksi xavfsiz farovon yo'l umumiy dasturida belgilangan vazifalar yo'l harakatini yagona raqamli boshqaruv tizimiga o'tkazish avariya o'choqlariga barham berish jamoat transport tizimini yanada yaxshilash haydovchilarni tayyorlash qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini o'rganish bolalar va yoshlar orasida xavfsiz harakatlanish madaniyatini shakllantirish kabi yo'nalishlarni o'rganish belgilab olindi. Dastlab tuzilgan ishchi guruh tomonidan Nukus shahrining Aqlisoy mahallasi bozoridan yo'lida o'tuvchi AP175 avtomobil yo'lining 2 va 4 km oralig'ida Maqbarqo ko'chasi o'rganilganda ushbu ko'chada tartibga solinmagan chorraha mavjudligi yo'l yoqasida maktab va maktabgacha ta'lim muassasasi joylashganligi sababli ishchi guruh va respublika ekspluatatsiya montaj bo'linmasi tomonidan ushbu chorrahaga bir kun ichida svetofor qurilmasi va yo'l belgilari o'rnatilib yo'l yotiq chiziqlari chizildi hamda piyodalar o'tish joyi tartibga solindi. Shundan so'ng ishchi guruh tomonidan Naupir ko'chasi o'rganilganda ushbu ko'chani xavfli burilish joyida 29 sonli umumta'lim maktabi mavjud bo'lib o'quvchilarning harakatlanishiga bir muncha xavf tug'dirayotganligi aniqlandi.
Avtotransport vositalarining harakatlanishida ushbu ko'chaning xavfli burilmasi kengaytirilib, birinchi toifali to'siqlar o'rnatildi. Shuningdek, ishchi guruh tomonidan Somonboy ko'chasi Arnasoy mahalla fuqarolar yig'imidan o'tgan 2 km yo'lning qatnov qismida piyodalarning harakatlanishi uchun sharoit mavjud emasligi aniqlandi. Ishchi guruh rahbari va mas'ul idora vakillari mahalla faollari bilan uchrashganda piyodalar yo'lagi tashkil etib berishlarini aytishdi. Avtomobil yo'lida harakat xavfsizligini fuqarolar, ayniqsa bolalarning xavfsiz harakatlanishini ta'minlash maqsadida 2 km uzunlikdagi temir to'siqlar o'rnatilib, piyodalar yo'lagi tashkil etildi. Avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish yoki qayta ro'yxatdan o'tkazishda murojaatchilarga qulayliklar yaratish, tartibsizliklarga chek qo'yish maqsadida elektron uslubga asoslangan avtomatlashtirilgan yangi tizim Toshkent shahrining Yunusobod tumani hamda Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida joylashgan ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida sinovdan o'tkazilmoqda. Birinchi kassaga boraymikan yoki asmotr qilish kerakmikan sirasmi? Xodimdan so'rash kerak. Endi bu kabi savollarga o'rin qolmaydi, chunki avtomototransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazishga oid yangi tizim sinovdan o'tkazilmoqda. Ayni vaqtda Toshkent shahrining Yunusobod tumanida joylashgan 2-sonli tumanlararo ro'yxatdan o'tkazish hamda imtihon olish bo'limidamiz. Mazkur joyda sinov tariqasida yo'lga qo'yilgan yangi tizim bilan yaqindan tanishamiz. Toshkent xalqaro avtomobil yo'li bo'ylab harakatlanib kelib, o'nga burilganingizda kirish uchun 3 ta qatorni ko'rasiz. Chap tomondagi birinchi qator nogironligi bor, imkoniyati cheklangan murojaatchilarning navbatsiz kirishi uchun mo'ljallangan. O'ng tomondagi 2 ta qator esa qolgan murojaatchilarning harakatlanib kirishi uchun tashkil etilgan. Qatorlar bo'ylab harakatlanib kelganingizda kirish joyida o'rnatilgan maxsus kamera hamda uning ostidagi monitorni ko'rishingiz mumkin. Maxsus kamera transport vositasining davlat raqam belgisini qayd etadi. Monitor orqali esa transport vositasi bilan bog'liq bo'lgan qarzdorlik holati mavjud yoki yo'qligini bilib olishingiz mumkin. Qarzdorlik holati mavjud bo'lmasa, monitorda oq yo'l yozuvi chiqadi va siz murojaatingiz bo'yicha harakatda davom etishingiz mumkin. Agarda monitorda qarzdorlik holati mavjudligi yuzasidan ma'lumotlar chiqadigan bo'lsa, siz shu joyning o'zida mobil ilovalar yoki kassa xizmatlari orqali qarzdorlik holatini bartaraf etishingiz mumkin. Shu joyning o'zida qarzdorlik holatini bartaraf eta olmasangiz, boshqa qator orqali harakatlanib chiqib ketib, qarzdorlik holatini bartaraf etgandan so'ng yana qayta murojaat qilishingiz mumkin. Yangi tizimga ko'ra ro'yxatdan o'tkazish ishlari 3 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda mas'ul xodimlar tomonidan transport vositasining agregat raqamlari, uning hujjatlariga mosligi tekshiriladi. Buning uchun haydovchilar transport vositasini boshqargan holda birin-ketin navbat bilan belgilangan joylarga harakatlanib kirishlari kerak. Harakatlanib kelgandan so'ng murojaatchi o'ziga ma'qul bo'lgan tilni tanlab, jismoniy yoki yuridik shaxsga tegishli ekanligini ko'rsatgan holda elektron navbatni oladilar. Mas'ul xodimlar tomonidan agregat raqamlarining mosligi tekshirilib, murojaatchi hamda transport vositasiga oid ma'lumotlar planshet moslamasiga kiritiladi. Shundan so'ng murojaatchi barmoq izi orqali hamda mas'ul xodim tomonidan elektron imzo qo'yish orqali ma'lumotlar elektron shaklda tasdiqlanadi va navbatdagi davlat raqam belgisi beriladi. Agarda murojaatchida saqlovda bo'lgan yoki auksion orqali xarid qilingan davlat raqam belgisi bo'ladigan bo'lsa, ushbu davlat raqam belgilari ham xodimning planshet moslamasida onlayn tarzda ko'rinadi. Sizga yangi raqam beramizmi yoki auksion nomeringiz bormi? Yo'q, saqlovda bo'lgan nomerim bor, o'shani bersangiz. 01G828OB, o'shami? Tushunarli. Belgilangan tartibda to'lovni amalga oshirasiz. Elektron navbat raqamingizni aytvoring. F526. F526. SMS keldimi qarang telefoningizga? Shu SMS orqali mobil ilova orqali to'laysiz ham bo'ladi, xolisiz kassaga kirib ham to'laysiz. Xo'p? Ma'lumotlar tasdiqlangandan so'ng birinchi bosqich o'z yakuniga yetib, murojaatchining telefon raqamiga SMS xabarnoma keladi. Xabarnomada to'lov miqdori hamda to'lanishi kerak bo'lgan manzil, ya'ni shot raqamlari ko'rsatilgan bo'ladi. Murojaatchi shundan so'ng ikkinchi bosqichga o'tib, to'lovni mobil ilovalar orqali onlayn tarzda yoki ushbu joyda tashkil etilgan kassa xizmatlari yordamida amalga oshirishi mumkin. Birinchi bosqichda mas'ul xodim tomonidan murojaatchining elektron navbat raqami planshet moslamasiga kiritilgan. Murojaatchi belgilangan to'lovlarni to'liq amalga oshirgandan so'ng, mazkur uskuna yordamida elektron navbatda ko'rsatilgan QR kodni skanerdan o'tkazish orqali to'lovlar to'liq amalga oshirilgan yoki yo'qligini bilib olishlari mumkin.
Belgilangan to'lovlar amalga oshirilgandan so'ng 3-chi bosqichga o'tiladi. Ushbu bosqichda murojaatchiga mas'ul xodimlar tomonidan transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganlik to'g'risidagi guvohnoma hamda davlat raqam belgisi topshiriladi. Hamma qatori navbat bilan avtokurikka keldik. U yerda hamma ma'lumotlarni planshetga kirgizishdi, barmoq izini kirgizishdi va nomer chiqdi. O'sha nomerni chiqqanidan keyin biz kassaga kelib to'lovlarni amalga oshirdik va navbat bilan chiqqan nomerni oldik. Hozir ketamiz. Mazkur tizim ayni vaqtda sinovdan o'tkazilmoqda. Murojaatchilarning taklif va fikrlari o'rganilib, shuningdek, yangi tizim avvalgi jarayonlarga nisbatan o'zining samarali natijasini ko'rsatadigan bo'lsa, bosqichma-bosqich boshqa hududlarda ham joriy etilishi rejalashtirilgan. Fuqarolarimiz uchun yana bir yangilik. Endilikda siz yangi xarid qilgan transport vositangiz uchun davlat raqam belgilarini olish yoki transport vositangizni qayta ro'yxatdan o'tkazish uchun ilgarigidek tartibsiz navbatlar yoki noqulayliklarga duch kelmaysiz. Buning uchun biz eng avvalo ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlariga borishimiz. Bu joyda imkoniyati cheklangan fuqarolar uchun ham alohida yo'laklar tashkil etilgan bo'lib, navbatsiz harakatlanishlari mumkin. Bu yo'lak orqali qarzdorligi mavjud bo'lgan avtotransport vositalarining harakatlanishi taqiqlanadi. Bu haqidagi xabar sizning qarshingizda turgan monitorda ko'rinadi va siz qarzdorlikni bartaraf etish uchun qizil yo'lak orqali vaqtincha to'xtash joyiga o'tasiz. Avtotransport vositalariga davlat raqam belgisini olishni 3 bosqichi mavjud bo'lib, biz eng avval 1-chi bosqichga yuzlanamiz. Ushbu blokda biz 1-chi bosqich avtotransport vositalarining agregat raqamlarini solishtirish hamda onlayn ariza rasmiylashtirish jarayonidan o'tamiz. Bu yerda Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan elektron navbatlar terminali tashkil etilgan bo'lib, sizning 1-chi harakatingiz bu joy orqali elektron navbat olishdir. Elektron navbatni olganimizdan so'ng biz Davlat yo'l harakati xavfsizligi xodimiga murojaat qilamiz. Marhamat. Ushbu jarayonda Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi tomonidan transport vositasining agregat raqamlari solishtiriladi hamda planshet yordamida elektron ariza shakllantiriladi. Ushbu blokda elektron ariza shakllantirilgandan so'ng sizning telefon raqamingizga SMS xabarnoma keladi. Xabarnomada transport vositasini ro'yxatdan o'tkazganligingiz uchun belgilangan to'lov summalari yoziladi. Biz keyingi blok tomon yo'l olamiz. Endigi navbat 2-chi bosqichda. Biz 2-chi bosqichda transport vositamizni davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun siz o'zingizning plastik kartangizdan yoki imkoniyati bo'lmagan vaziyatlarda elektron navbatda turish orqali kassaga naqd to'lov amalga oshirishingiz mumkin. Rahmat. Va so'nggi 3-chi bosqich. 3-chi bosqichda avtomobil transport vositalarini hujjatlarini rasmiylashtirish blogi bo'ladi. Ushbu joyda elektron navbat orqali olgan tartib raqamimizga ko'ra xodim chaqirgunga qadar bir oz kutib turamiz. Rahmat. Shunday qilib, qisqa muddat ichida hech qanday noqulayliklarsiz davlat raqam belgisini olishingiz mumkin. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Yo'llarda qoidabuzarliklarni aniqlashga mo'ljallangan maxsus kameralar endilikda harakat vaqtida xavfsizlik kamarini taqmagan hamda maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofida tezlikni belgilangan me'yordan oshirgan haydovchilar boshqaruvidagi transport vositalarini ham qayd etadi. Hurmatli fuqarolar, endilikda respublika bo'ylab qoidabuzarliklarni aniqlovchi maxsus qurilmalar haydovchilarning transport vositalarini boshqarishida xavfsizlik kamaridan foydalanish qoidalarini buzishi kabi qoidabuzarliklarni ham aniqlaydi
Bilamiz ki, yo'l harakati qoidalarining 9-bandiga ko'ra, konstruksiyasida xavfsizlik kamarlari nazarda tutilgan transport vositasini boshqarayotgan haydovchi harakatni boshlashdan oldin xavfsizlik kamarini taqib olishi, 11-bandiga ko'ra, yo'lovchilarga xavfsizlik kamarlarini taqishlari haqida ogohlantirishi. Shu bilan birga, qoidalarning 23-bandiga ko'ra, yo'lovchilar xavfsizlik kamarlari bilan jihozlangan transport vositalarida harakatlanishdan oldin ularni taqib olishi shartligi ko'rsatilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 1-qismiga ko'ra, yuqoridagi qoidalarga amal qilmaslik bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi, ya'ni 165 ming so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, bu kabi chora-tadbirlar faqatgina sizning hayotingiz xavfsizligini ta'minlash uchun amalga oshirilmoqda. Ba'zida xavfsizlikni ta'minlash uchun fuqarolar shaxsiy irodasini ifodalamagan joyda majburiy choralar ko'rishga to'g'ri keladi. Aslida xavfsizlik kamari yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan holatda inson hayotining ilk himoya vositalaridan biri hisoblanadi. Siz o'z sog'lig'ingiz uchun xavfsizlik kamarini taqasiz. Shunday ekan, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Zero qoidalar sizning himoyachingizdir. Endilikda maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofida tezlik chegarasi 30 km/soat qilib belgilangan hududlarda tezlikni oshirish holati qoidabuzarliklarni aniqlovchi maxsus qurilmalar tomonidan aniqlanishi amaliyotga joriy qilinadi. Vatanimiz kelajaklari hayoti va sog'lig'i himoyasi uchun aslida barchamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz, birga birlashmog'imiz darkor. Amalga oshirilayotgan choralar esa qonunni mustahkamlash uchun xizmat qiladi xolos. Har bir qoida ortida qaysidir oilaning jajji farzandi taqdiri turibdi. Yo'l harakati qoidalariga amal qilib, biz ularning taqdiriga befarq emasligimizni bildiramiz. Shunday ekan, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Endi esa yo'l harakati qatnashchilari tomonidan qoidalar yuzasidan yo'llanayotgan savollarga javob berib o'tamiz. Pravani 2017-yil yanvarda olganman, amal qilish muddati qachongacha? Oldindan rahmat. Belgilangan tartibga ko'ra, 2015-yildan keyin berilgan eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarning amal qilish muddati 2023-yilning oxirigacha, ya'ni 31-dekabrgacha, ya'ni 2024-yil 1-yanvardan boshlab ushbu eski namunadagi guvohnomalar haqiqiy emas deb hisoblanadi. Shuni inobatga olgan holda, eski guvohnomangizni yangisiga o'z vaqtida almashtirib olsangiz, maqsadga muvofiqdir. Oldindagi mashinadan necha metr masofa saqlab yurish kerak? Yo'l harakati qoidalarida taqiqlovchi belgilarining turiga mansub bo'lgan 3-16 eng kam oraliq deya nomlanuvchi belgi o'rnatilgan bo'lsa, siz bilingki, oldindagi transport vositasidan belgida ko'rsatilgan o'lchamdan kam masofada harakatlanishingiz taqiqlangan, ya'ni belgida misol uchun 50 metr yoki 70 metr ko'rsatilgan bo'lishi mumkin, siz mana shu o'lchamni harakatlanib, mana shuncha o'lchamdagi masofani saqlab yurishingiz kerak. Lekin yo'llarda bunday belgini doim ham uchratmaymiz. Qoidalarning 73-bandida ham oraliq masofani saqlash bo'yicha izoh keltirilgan. Haydovchi o'zidan oldinda harakatlanayotgan transport vositasi keskin tormoz berganda unga to'qnashib ketmaslik kafolatini beradigan darajadagi oraliq masofani, shuningdek yo'l harakati xavfsizligini ta'minlaydigan yon tomondagi oraliq masofani saqlab harakatlanish kerakligi belgilangan. E'tibor bering, bunda aniq bir shuncha metr masofa saqlab yurish kerak deyilmagan. Shunchaki o'zidan oldindagi haydovchi keskin to'xtagan vaqtida unga to'qnashib ketmaslik kafolatini beradigan darajadagi oraliqni saqlash kerakligi ko'rsatilib o'tilgan. Navbatdagi savol: palasadan palasaga o'tishda favoritning yoqish shartmi? Albatta shart. Yo'l harakati qoidalarining 45-bandiga ko'ra haydovchi harakatlanishni boshlashdan, qayta tizilishdan, burilishdan yoki qayrilib olishdan va to'xtashdan oldin tegishli yo'nalishni ko'rsatuvchi yorug'lik ishorasini yoqishi shart. Demak, palasadan palasaga, ya'ni tasmadan tasmaga o'tishda tegishli ishorani, ya'ni pavorotnikni yoqish kerak. Sababi atrofdagi boshqa haydovchilar siz qaysi tasmaga, ya'ni qaysi palasaga o'tmoqchi bo'lganligingizni bilishadi va shunga qarab sizga yo'l berishlari mumkin yoki sekinlashlari mumkin. Umuman olganda xavfsizlik choralarini ko'rishlari mumkin bo'ladi. Avtobus haydayman, pravila bo'yicha bekatdan chiqishda yoki harakatni bekatdan boshlashda boshqa haydovchilar avtobuslarga yo'l berish kerak. Lekin deyarli hech kim yo'l bermaydi. Shuni tushuntirib chiqing. Yo'l harakati qoidalarining 133-bandiga ko'ra haydovchilar aholi punktlarida bekatdan harakatlanishni boshlayotgan avtobus va trolleybuslarga yo'l berishi kerak. O'z navbatida avtobus hamda trolleybus haydovchilari o'zlariga yo'l berilganligiga ishonch hosil qilganliklaridan keyingina bekatdan harakatni boshlashlari mumkin. Shuni e'tiborga olish kerakki, boshqa haydovchilarning ko'pchiligi bekatdan harakatni boshlayotgan avtobusga yo'l berishmaydi, harakatni davom ettirishadi. Bu qoidabuzarlik. Ya'ni bekatdan harakatni boshlayotgan avtobuslarga yo'l berish kerak. Bu haydovchining majburiyatidir.
Navbatdagi savol tartibga solishning choralari haqida ekan. Chorrahada GAI xodimi o'ng qo'lini oldinga uzatib, chap tomonidagilarni chaqirganda, ro'parasidagi haydovchilar ham o'ng tomonga burilishi mumkin-ku, lekin ayrim haydovchilar to'xtab yurmasdan kutib turishadi. Keyingi ishorada o'ngga burilishadi. Shuni tartibini tushuntirib bering, debdilar. Yo'l harakati qoidalarining 38-bandiga ko'ra, tartibga soluvchi o'ng qo'lini oldinga uzatganda, chap tomonidan, ya'ni inspektorning chap tomonidan relissiz transport vositalariga barcha yo'nalishlarda harakatlanishga ruxsat beriladi. Aynan mazkur ishorada inspektorlar e'tibor bersangiz, ushbu vaziyatda chap tomonni tortadi. Shunda relissiz transport vositalari, misol uchun avtomobillar barcha yo'nalishlarda harakatlanish mumkin bo'ladi. Shuningdek, savolda keltirib o'tilganidek, yo'l patrul xizmat xodimining ro'parasidan harakatlanib kelib, o'ngga burilmoqchi bo'lganlar ham ushbu ishorada harakatlanishlari mumkin. Ya'ni to'g'riga o'tmoqchi bo'lganlar yoki chapga burilmoqchi bo'lganlar kutib turadi. Shuningdek, qayrilmoqchi bo'lganlar ham kutib turadi. Lekin ro'paradan harakatlanib kelib, o'ngga burilmoqchi bo'lganlar harakatni davom ettirib, ushbu ishorada yurishlari mumkin. Yana bir savol kelib tushibdi. Assalomu alaykum, litsenziyasi bor haydovchilarga xavfsizlik kamaridan foydalanmaslikka ruxsat etiladimi? Yo'lovchi tashish bilan shug'ullansalar kerak, hoynahoy. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015 yildagi 370 sonli qarori bilan tasdiqlangan eski tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining 9-bandida aholi punktlarida harakatlanishda yo'nalishli taksi haydovchilariga xavfsizlik kamaridan foydalanmaslikka ruxsat berilgan edi. Mazkur tartib Vazirlar Mahkamasining 2022 yildagi 172 sonli qarori bilan tasdiqlangan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining 9-bandidan chiqarib tashlandi. Ya'ni hozirda aholi punktlaridami, aholi punktlaridan tashqaridami, yo'nalishlimi yoki yo'nalishsizmi, buning ahamiyati yo'q. Taksi haydovchilari xavfsizlik kamarini taqib olishlari shart. Ma'lumot uchun eslatib o'tamiz, agarda haydovchining salomatligi xavfsizlik kamarini taqish imkonini bermasa, ya'ni haydovchida Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan belgilangan kasalliklar ro'yxatida keltirib o'tilgan kasallik bilan kasallanganligi bo'yicha tibbiy ma'lumotnomasi mavjud bo'lsa, haydovchiga xavfsizlik kamarini taqmaslikka ruxsat beriladi. Hafta davomida sohaga oid sodir bo'lgan voqea va hodisalar hamda yangiliklarni sizlarga men, Qoybek Rahmonov yetkazdim. Yo'llarda harakat xavfsizligi bilan bog'liq sodir bo'lgan so'nggi ishonchli ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakat xavfsizlik xizmati xodimlari doimo xalq xizmatida va sizning yoningiz ekanliklarini unutmang. Hafta davomida a'lo kayfiyat va xavfsiz yo'llar hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.